Albatta men yuzimni uncha odamga ishonmayman, bilasizlar. Har doimgidek doktor, yaxshi, o'z ishini ustasi, malakali insonlarga qildirtiraman. Sababi o'z yoshligimda, qizlik vaqtimda yuzimni bizib qo'yishgan, o'shani haligacha o'ziga keltira olmayman. Sababi o'sha yuzimda baribir meni aknelarim bor. O'sha hisobiga sizlarga ko'proq mana shunaqa nima desa bo'ladi, effekt bilan ko'proq chiqaman. Xudo xolisa bez effekt ham chiqaman. Nasib qilsa ozginagina qoldi. Yuzlarim o'zi ko'rinishim shunaqa, no yuzimni tekisroq qilib beradi-da effekt. O'sha hisobiga hozir men klinikaga keldim. Doktor o'zlari yuzimni chiroyli qilib, xudo xolisa shlifovka qildirtiraman. Albatta, ishongan insonimga faqat deyman-ku. Mana bu klinika, o'sha klinikada doktor vazifasini bajaradi, ham kosmetologda o'qigan, yaxshi o'z ishini ustasi odam qilyapti va yaxshi bo'lsa sizlarga ham atmetga qoldirib